O, mamaniki ko'payib ketdi, mamaniki. Man seni yomon ko'raman. Iya. Manimi? Sani. Mana shu turish turmushing bilan yomon ko'raman. Iya. A nimaga ekan? Mana shu mashina olganingda ham, ishing zo'r bo'lib ketganda ham, bir marta ham kelganing yo'q. O'rtoq, ishlar zo'r bo'lib ketdi demagansan. Ko'rishishlaring ham o'zgarib qolgansan. Mana bunaqa ko'rishasanmi bilmayman. Olib qo'y qo'lidan. Menga qara, ko'payib ketibdi. Gapirib oling maylimi? Mana shu hammang shuni puliga qarab muomala qilasan, shundaymi? Voy. Zohid, ke o'rtoq, ertaga ko'rishib gaplashib olamiz. Bugun kayfim bor. Hozir payt emas. Bo'ldi qil, ko'paytirib yubording. Bo'ldi, bo'ldi, gapirmadi. Endi sizdek obro'li odam turganda biza jim o'tiramizda, ha? Hop bo'ladi. Keyin safar iloji bo'lsa, yo bu kelsin, yo man kelay, hop? Yo ketaymi, ha? Yo xohlasanglar ketaveraman. E, qayerga ketasan, o'tir. Yo, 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 ketma o'rtoq. Yaxshisi man ketib qolaman. Endi biza bilan o'tirgingiz ham kelmadimi, ha? Badriddin. E, ketsa ketursin, ey, xotinliga o'xshab araz deydi menga. Ey Badir. To'xta Badir. Nimaga xafa bo'lsa? Qo'ysangchi o'rtoq. A ichib olgan. A mast odam hamma narsa to'g'radi o'rtoq ichganda. Xafa bo'lish kerak emas unda. Yo'q o'rtoq. Mast odam har narsani gapirmaydi. Esingdan chiqarma. Mast paytida aytilgan gaplar hushyorlik paytida tuzilgan rejalar bo'ladi. U bu gaplarni menga ancha oldin gapirmoqchi bo'lib yurgan. Bugun yuziga chiqdi xolos. Buni nomini nima deydi bilasanmi? Mastlik rostlik deydi. Ko'rishamiz. Yaqinlaringizga islomiy hadyalar sovg'a qilib, O'zbekiston bo'ylab yetkazib berish xizmati mutlaqo bepul. Daqiqa shoshma, sizga men jannatni ilindim. بسم الله الرحمن الرحيم إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر Kitobimiz Qur'oni Karimni o'zlashtira olmayotganlar